assalomu alaykum xiloliddin uz youtube kanalini e, kurash muxlislari va ko'pka sevar obunachilarimiz xudo xohlasa yana bitta e'lonimiz nasib bo'lsa 7-26 27-28 29 yigirma sakkiz yigirma to'qqizinchi avgust kunlari surxondaryo e, viloyatida judayam katta kurashlarimiz bor ekan yani, do'stlar sizlarni hammalaringizni talif qilib qolamiz nasib bo'lsa keyin yana do'stlar e, telegram gruppamiz bor mana bu mana ko'rinib turibdi o'sha gruppaga o'tib obuna bo'lib qo'yasizlar youtubega chiqmagan kadrlarimiz telegram gruppalarimizda chiqadi aylanadi shunday ekan do'stlar sizlarni hammalaringizni palvona muxlislarimizni taklif qilamiz surxondaryoga kurash muxlislari bo'lsa kelingizlar ko'ringizlar mazza qilingizlar palomiz kurashayotganiga mana shu kundagi kurashlarimiz hammasiga do'stlar hammasida kurashimiz halol va честый o'tkazilarkan xudo xohlasa nasib bo'lsa solimlari ham bir biridan go'zal hammasi shunday ekan hammalaringizni talif qilib qolamiz keyin yigirma oltinchi avgustdagi kurashimizni termiz namunadagini telegram gruppalarga tarqatib qo'ydik ko'plar yozibdi xiloim bu termiz atroflarini ko'rsatyapti debdi akalar menga to'ydegalar tashlab berdi o'shani chiqarib gruppalarga tarqatib qo'ydim xudo xolasa erta 25 beshinchi kuni oqshom xudo xolasa surxondaryoga qarab yo'l olsak 3 kun подряд kurashdamiz sizlarga kurashni qo'limdan kelgancha yetkazib berishga harakat qilaman Promoy qilishga ham va'da berishga harakat qilaman iloji boricha promoy efir qilamiz svaz bor bo'lsa Bilasiz, qo'limizdan kelgancha promoy qilib sizlarga ko'rsatishga harakat qilaman keyin do'stlar yana bitta narsani eslatib o'taman agar kurashga qiziquvchi akalarimiz bo'layotgan bo'lsa tasallifan kirib qolganlar bo'lsa youtube kanalimizga hloldin uz youtube kanaliga bittadan layk bosib kanalimizga подписаться qilib qo'yishni ham unutmangizlar xudo xohlasa mana ko'ryapsizlar ozgina vaqtlar qoldi yuz mingta obunachi bo'lishimizga iloji boricha поддержка qilib подписаться bo'lib pramoy efirlarda kurashlarni ko'rib boryapsizlar hammalaringiz shuning uchun mehnatimizni aynan qiladigan meni mehnatimni qadrlashlaringizni eslatib o'taman iloji boricha layke bosib подписаться qilib gruppalarga ijtimoiy tarmoqlarda оoдnoklasсник telegram whatsap imoda tarqatib do'stlaringizga поделиться qilsalarngiz shuni o'zi menga yetadi sizlar bittadan layk like bosganlaringiz menga motivatsiya berib yanayam kursh sizlarga yetkazib berishga harakat qilaman akalar kimdadir agar savollar bo'layotgan bo'lsa e, telegramda yozsalaringiz ham srazi javob beraman yigirma to'rt soat telegram whatsapp bemalalim onlayn bo'lib turadi hozir данный momentda sim kartam ishlamay qoldi xudo xohlasa uni ham to'g'irlatsak sim kartalarim yana ishlab boshlaydi shu to'qson olti to'qson olti nomerimda mana ekranni pastda chap qo'l tomonda telefon raqamlarim turibdi agar telefon raqamimga tusholmasaagiz Ə, telegram whatsapp imoda aloqaga chiqsalaringizm nima kerak bo'lsa hammalaringizga aytib e, o'taman eslatib o'taman ko'p gapirmayman akalar hammalaringizni ko'rishga tayyor qilib qolamiz iloji boricha kelingizlar таk yigirma oltinchida так surxondaryo termiz namunada yigirma sakkiz так sho'rchada ekan sho'rchada deganday qildi keyin yigirma to'qqizinchida oltinsoy tarafda o'shalarga ham qolishga harakat qilib kuzatib boramiz xudo xohlasa uch kun surxondaryoda akalarimizkida mehmon bo'lsak o'sha kun kurashlarda hammasida pramoy efirda kurashlarni ko'rsatishga sizlarga harakat qilaman ko'ryapsizlar ko'p kul, bloger akalarimiz ukalarimiz tashlab ketyapti youtube hech qancha uncha pul avvalgidek to'lamay qo'ydi shu urush sababiga qo'limdan kelgancha mana pul tushmasa ham sizlarga shu harakat qilib o'zim ham qiziqaman youtubega shu sizlarga ko'rsatib berish harakatda endi bu ham bir ishdan tashqari ish deyiladi qo'limdan kelgancha borib pramoy efirlarda ko'rsatib boryapman kimda savollar takliflar bo'lsa aloqaga chiqar internetda yigirma to'rt soat onlayn telefon raqami ishlamayapti yana eslatib o'taman kimdadir agar palonlarga qiziqib shu zot qo'yaman deydiganlar bo'lsa telegramga kirsalarngiz karta raqamlarimiz bor e, tashlab e, solimlarni shu meni nomimdan deb aytsalaringiz baklarga ayttirib o'sha kishini nomidan mana chet davlatdan tayylab beryapsiz shu polvonga deb zotiga tikib qo'ydirib ham beraman meni kura... kuzatib borayotganlarga akalar hammalaringizga sog' bo'linglar deyman ishlaringizga rivoj hammalaringizni chetda yurgan musafirda akalarimiz do'stlarimiz hamma omon bo'lsin kurash to'y qilib berishga hammaga nasib qilsin xudo xohlasa buyog'i mana sezonlar ham yaqinlashib kelmoqda bu yil ijod qilib sizlarga ko'pkarni ham ko'rsatishga harakat qilaman hammalaringizga sog'lik omonlik deb xayrlashib qolamiz qisqacha bo'lsa ham mana yangiliklar aytib o'tdim yaxshi kunlarda uchrashaylik yaxshi ko'pgarlarda e, kurashlarda uchrashamiz xudo xohlasa ko'plar menga болеьчик shu kuzatib boradi xloim iloji boricha kurashlarga borsangiz bizaga пrямой efir qilib ko'rsating deydi nasib bo'lsa ko'rsatib harakat qilib boraman sog' bo'lasizlar omon bo'lasizlar kurashlarda uchrashgunchalik akalar agar kimdir yordam qilgisi kelsa karta raqamlarim ham bor o'zim uchun ham yo'l puli хотя бы endi ko'p uncha ko'p so'ra olmayman mayli o'zlarini simmat qilganlar yo'l pul uchun ham tashlab bersalaringiz h borib kelishga bo'lib tursa shuni o'zi yetar sizlardan uncha ko'p narsa ham talab qilayotganiemi' kimda yuragida bo'lsa yordam qiluvchilar bo'lsa bemalol akalar savollar talar bo'lsa telegram gruppada ham kutib qolaman telefon raqamlarim bor mana o'ng qo'lda past chap qo'l tarafda turibdi bemalol aloqaga chiqaverinlar hammalaringizga sog'lik xudo xohlasa kurashlarda uchrashib qolamiz akalar